Assalomu alaykum, Megaman kompaniyasida kuzatib boruvchi obunachilari. Ko'rayotganingizdek, videoyimizni noodatiy ravishda boshlamoqdamiz. Biz hozir yerdan 26 metr balandlikda sizlar uchun video kontent tayyorlamoqdamiz. Azizlar, o'zingiz mana bu chiroyli manzaradan bahramand bo'lishingiz mumkin. Hamda o'zingiz guvohi bo'layotganingizdek, chap qo'limizda, o'ng qo'limizda va to'g'rimizda hamma taraflama bizda qurilish ishlari olib borilmoqda. Toshkent shahrining o'zida juda ham ko'plab uylar qurilmoqda va binolar qad solmoqda. Azizlar, qurilish ishlarida bizda hali hamon lisalardan foydalaniladi. O'zingiz ahamiyat berishingiz mumkin. Mana to'g'rimizdagi uyda ham 1-5, 6, 7-chi qavatda hozir 2 kishi ishlamoqda. O'ylaymanki, ularning xavfsizligi hech qanday bir ta'minlanmagan. Nega desangiz, bu yerda faqatgina oddiy ko'rinishdagi temir hamda taxta ushlab turibdi. Bu albatta xavfsizlik emas, do'stlar. Hozir 21. asrga qadam bosmoqdamiz. Shu tarzda texnikalarimiz ham rivojlanib, odamlar uchun yangiliklar paydo bo'lmoqda. Ushbu texnikamiz 26 metr balandlikda, bespilotni upravleniya, mana shu yerdan hamma funksiyalarni boshqarish mumkin. Qurilishning любой obyektlariga yaqinlik bilan kelib, xohlagan ishlaringizni bajarishingiz mumkin. Azizlar, o'zingiz tushunib turganingizdek, bugun video qahramonimiz Zumlyon zavodida ishlab chiqarilgan Monolift podyomniki ZT26. Xavfsizlik, xavfsizlik va yana bir bor xavfsizlik. Do'stlar, hech qanday narsa insonning hayotidan afzal emas. Vaqti keldi do'stlar, lisalardan voz kechib mana shunday zamonaviy texnikalarga o'tishni. Ko'rayotganingizdek, ishlovchi uchun mana bu yerda tekis pol qatlami, uzunligi 210, eniga esa chamasi 80 santimetrlar bor. Bemalol qulay, qo'rqmasdan bu yerda ishlashingiz mumkin. O'zingizning xavfsizligingiz uchun maxsus jilet hamda tros bilan ham o'zingizni o'zingiz mahkamlab olsangiz bo'ladi. Ko'rayotganingizdek, platformamiz to'liq temir bilan ta'minlangan. Balandligi taxminan belimdan sal teparoqda. Bu yerdan tushib ketishning o'zi murakkab narsa bu yerdan. Xo'p, ko'rayotganingizdek, bitta, ikkita va uchta qovurg'a bilan jihozlangan. Mana bu qismlarimizdan operator texnikamizga minib oladi yoki da tushib oladi. Xuddi shunaqa joydan o'rta qismimizda ham mavjud. Xo'p. Mana bu joylarga ahamiyat bersangiz ham bo'ladi. Chunki bu yerda qulay ushlash, "Здесь можно держаться руками" specialni yozuvlar ham bor. Mana shu yerdan qo'l bilan ushlab, bemalol barcha amallarni, bo'yash ishlarini, tok kesish deysizmi, yoki da qanaqadir elektrichistolarni ulash, montaj ishlarini mana shu yerdan qo'rqmasdan bajarsangiz bo'ladi. Bu texnikamizning yana bir qulayligi, mana shu turgan holatida 360 gradus aylanasiga ham barcha funksiyalarni birdek boshqarish mumkin. Oho, samolyot ham xuddi bizaga yonimizdan uchib o'tayotgandek tuyulotdi. Manzaraga ham baho berib o'tinglar. Shaharimiz kundan kunga chiroylilashib, qurilish ishlarimiz ham ko'payib bormoqda. O'zingiz guvohi bo'layotganingizdek, ana bashinli kranlar, uylar va hokazo ishlar qurilib bormoqda. Hozir birgalikda texnikamizni tepadan turib boshqarib ko'ramiz. Hozir mana pastga tushishga harakat qilamiz. Qani ketdik. Ko'rayotganingizdek, tushishi ham bir zumda. Ko'rayotganingizdek, texnikamizning komandalarining tezda qabul qilishi bizni xursand qilmoqda. Har bir richak, har bir funksiyani boshqarish uchun yordam beradi. Ko'rayotganingizdek, bu yerda funksiyalar soni juda ham ko'p va indikatorlar bizga ishlashda juda ham katta yordamlarni beradi. Hozir texnikamiz silindrni pastga qarab qaytarmoqdamiz va biz yerga qarab sekinlashamiz. Ketdi. Silindrimiz hozir pastga qarab harakat qilmoqda. Boshqaruvi juda ham sodda. Bu texnikani 10 daqiqa foydalanib ko'rgan odam professional tarzda boshqarishi mumkin. Chunki bu yerda qiyin narsani o'zi yo'q. Hozir pastga tushib olsak, texnikamizni ham pastdan sizlar bilan tanishtirishni boshlaymiz va o'sha yerda sizlar bilan mana shu upravleniya haqida to'liq tushunchalarni berib o'taman. Hozir texnikamizni 20 metr balandlikdan birgalikda 360 gradus aylanib ko'ramiz. Ketdik.
Ko'rayotganingizdek texnikamiz 360 gradus bitta tochka qatlamida mana shu holatda aylanmoqda. Texnikamiz o'ta zavqli. To'g'risi, men o'zim ham birinchi marta bu texnikani boshqarib, mana shunday balandlikda turmoqdaman, lekin bu texnikaga chiqqanimda men hech qanday bir qo'rquvni his qilmadim. O'zimni erkin his qildim. Eng yaxshi narsa, chunki men obyektlarga borganimda, haqiqatan o'zim chiqib ko'rganimda, anu lisalarga juda ham qo'rqqanman, chunki bu tasavvur qiling, oddigina taxtada turamiz. Bu yerda taxtada turiladi, sirpanib ketishdim, ola juda ham katta. Bu yerda esa qattiq platformada turman. Bemalol o'zimni erkin qo'yib, mazza qilib boshqaraman. Hamma texnikani o'ziga yarasha gashti bor. To'g'risi. Albatta bu texnikalardan foydalanish kerak va to'g'ri foydalanish kerak. Azizlar, ana endi sizlarni upravleniya pulti bilan birin-ketin tanishtirib o'taman. Ko'rayotganingizdek, bu yerda tugmachalar soni juda ham ko'p va eng ahamiyatingizni mana shu tortib turgan narsa mana bu joystiklar. Har bir knopka qandaydir kombinatsiyani amalga oshirishga bizga yordam beradi. Xo'p, mana bu yerdan boshlaymiz. Birinchisi, texnikamizni masofadan turib o't oldirish. Mana bu esa quyon hamda toshbaqa rejimini o'zgartirish, burilish 360 gradusini blokirovkaga qo'yib qo'yish mumkin hamda signal tovushini mana shu yerdan bosishimiz mumkin. Xo'p. Mana bu toshbaqa hamda quyon rasmi. Bu yerda ham, bu yerda ham. Nega ikkita deb o'ylashingiz mumkin? Bu texnikamizni g'ildiraklarining tezligini o'lchab beruvchi, ya'ni rejimini mana shu yerdan boshqariladi. Xo'p, buni tushunib olgan bo'lsak, ana endi bular bilan tanishib o'tamiz. Bu platformamizni chapga yoki o'ngga harakatlantirish, platformadagi birinchi silindrni baland yoki tepaga qarab ko'tarish naklonini mana shu yerdan boshqaramiz. Bu esa strellaning ikkita seksiyasini chiqarish balandligiga hamda tushirish aynan mana shu yerdan bo'ladi. Bu esa platformani o'zini, ya'ni naklonni to'g'rilasak bo'ladi. Tepaga yoki pastga. Bu massa. Zavod qilganimizda birinchi galda texnikamizni massasini yoqib olamiz. Ko'rayotganingizdek ovoz tovushlari boshlandi. O'chirib qo'yamiz. Ovoz bizga xalaqit qilmasligi uchun. Xo'p, mana bu joystickka yetib keldik. Bu joystickimiz texnikamizning 4 ta g'ildiragini oldinga yoki ortga harakatlantirib berish funksiyasini bajarib beradigan joystickimiz. Mana bu ikkita tugmachaga ham ko'zingiz tushayotgan bo'lishi mumkin. Bu rulevoy upravleniyamizning g'ildiraklarimizni chapga yoki o'ngga burish aynan mana shu yerdan. Bu yerda ananaviy tavishdagi rul chambaragi yo'q. Aynan mana shu knopkalardan rulimiz chapga yoki o'ngga boshqariladi. Endi mana bu joystickimiz. Bu joystickimiz bilan biz balandlikni tepaga qilganimizda tepaga qarab ko'tariladi, pastga qilganda pastga qarab tushadi. Chapga yoki o'ngga qarab burganimizda texnikamizni 360 gradus aylanasini mana shu yerdan boshqaramiz. Indikatorlar bilan esa tanishtirib o'tsak bo'ladi. Mana massamizni yoqamiz. Birinchi indikatorimiz hozir yonadi. Hozir bizda toplivani ko'rsatmoqda. Texnikamiz dizelda ishlaydi. Dizelimiz hozir bizda oz qolganini va texnikamiz o't olmasdan o'chiq holatda turganini bizga ko'rsatib turibdi. Zavod qilib olamiz. Kamera ham qimillab ketdi ozgina. O'zingiz ovoziga ham eshitishingiz mumkin, texnikamiz o't oldi va to'liq funksionalligi boshlandi. Mana bu yerda toshbaqa rejimi va pedalimizni bosganda harakatga keltirish uchun yashil chiroq yondi. Ya'ni pult upravleniyamiz to'liq aktiv holatga keldi. Ana endi texnikamizni pastdan turib tomosha qilamiz. Ko'rib turganingizdek, Zoomlion ZT26G shassisi ko'rinishi aynan mana shunday. Ko'rayotganingizdek, 4 ta g'ildirak va og'ir shassi bilan ta'minlangan. Mana bu esa qattiq quyushmalik beton. Bu bizga texnikamizning protivovez o'rnida ishlab berishga yordam beradi. Xo'p, shinalarimiz, na kamera yoki kamerasi deb atasak bo'ladi.
Çünkü şinamızın g'ildirakning içinde pena bilan to'ldirilgan. Bu texnikamizni hech qanday bir teshishilishiga yoki texnikamiz to'xtab qolishiga sabab bo'la olmaydi. Xo'p. Birinchidan texnikamizni kapotlari bilan ochib ko'ramiz. Ko'rayotganingizdek, bu yerda texnikamizning yuragi, aynan dvigiteli mana shu yerda joylashtirilgan. Texnikamizning dvigiteli ko'rayotganingizdek, mana bu yerda shu texnikamizni moyini qancha qolganini barcha texnikalarga o'xshab kuzatib borsak bo'ladi. Dvigitelimiz bu yerda oddiy dvigitel, Cummins dvigiteli hisoblanadi. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, juda ham oddiy qo'yilgan. Filtrlarimizni almashtirish juda ham oson, ko'rayotganingizdek, filtrimiz oddiygina setichni filtr, dumaloq shaklda. Bu texnikamizga filtr topish juda ham muammo deb hisoblamayman. Hamma bozorlarda yoki ehtiyot qismi sotiladigan do'konlarda bemalol sotib olib foydalansangiz bo'ladi. Umuman olganda texnikaning yaxshi yomoni bo'lmaydi. Albatta uning holati bo'yicha nazoratni qattiq amalga oshirib borsangiz, texnika sizga uzoq yillarda xizmat ko'rsatadi. Albatta uning yog'ining uruvini, filtrlarning vaqti-vaqti almashinishi, mana bu generator remenlarini ham vaqti-vaqti bilan almashtirib tursangiz, umuman olganda texnika sizga butun umr xizmat qiladi. Texnikamizni endi boshqa taraflari bilan tanishishni davom ettiramiz. Ana endi bu tarafını ham ochib ko'ramiz. Xo'p, bu yerda juda ham ko'p narsa yo'q. Bu yerda texnikamizning akkumulyatori, massani o'chirib yoqish tugmasi hamda silindrlarga borgan gidronasos shlanglari mana shu yerdan o'tgan. Keling endi texnikaning asosiy qismi, ya'ni strelasi haqida ham ozgina gaplashamiz. Strelamiz juda ham mustahkam. Ko'rishingiz mumkin, qattiq metaldan ishlangan. Uning ichida ikkita silindr turibdi. Mana, ko'rishingiz mumkin. Mana shu ichkarida joylashgan silindr o'z balandligiga yetgandan keyin birin-ketin tepaga chiqishni boshlaydi. Mana bu esa qo'shimcha silindr platformamizni mana bunday shakldan tepaga qarab ochib berishga yordam beradi. Ana endi do'stlar, texnikamizni chap tarafi bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Ketdik. Xo'p. Ko'rayotganingizdek, biz ochilish qismini to'liq ochib qo'ydik, ikkita tarafini ham. Ko'rayotganingizdek, bu yerda gidravlikchi bak deb yozib qo'yibdi. Mana bu yerdan gidravlik bakning moyini qancha qolganini nazorat qilib tursak bo'ladi. Bu bakdan ko'rayotganingizdek, juda ham katta qalinlikdagi shlanglar o'tgan. Bu shlanglar barcha silindrlarning quvurlariga gidravlik moyini yetkazib berishni ta'minlab beradi. Mana bu esa toplivni sistema, texnikamiz dizelning dizel toplivo sistemasini mana shu yerdan ko'rib tursak bo'ladi. To'g'rirog'i bu filtr. Vaqti-vaqti bilan bu ham almashadi. Xo'p. Bundan keyin yuramiz. Bu yerda dizelni bak, ya'ni yoqilg'imizning baki mana shu yerda. Bu yerdan bemalol zapravkasini amalga oshirsak bo'ladi. Mana bu esa upravleniye. Texnikamizni vishkadan turib ham boshqarsak bo'ladi yoki mana shu yerdan turib boshqarsak bo'ladi. Ko'rayotganingizdek, upravleniye turi ikki xil. Kalitni buraganimizda upravleniyani past holatda, ya'ni pastdan turib boshqarishga o'tkazsak bo'ladi. Mana buni bu yoqqa burab qo'ysak, texnikamizning boshqaruvini mana bu yerda joylashgan platformadan boshqarsak bo'ladi. Barcha kombinatsiyalar boyagi upravleniyadagi kombinatsiyalar bilan mana bu yerdagi kombinatsiya bir xil. Aziz do'stlar, o'ylaymanki sizlarga foydali kontentimiz ma'qul keldi. Do'stlar, mana shu texnika va bundan tashqari ko'plab texnikalarni siz Megaman kompaniyasidan xarid qilishingiz mumkin. Ma'lumot olish uchun esa bizning call centrimizga qo'ng'iroq qiling.